abdulhamid cho'lpon qor qo'ynida lolabir ikki uch to'rt besh besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n kichkina qizil ipdan bezalgan to'p kaptov aljib qochib ketib yerto'la og'ilning devoriga yondoshib o'sgan yosh qantak o'rikka borib tegdida sakrab hovuzga sho'p etib tushib ham ketdi qizlar barchasi birdan voy o'la qolay hovuzga tushib ketdi deb qichqirishib yubordilar to'pni tutish uchun quvalab borayotgan sharofatxon ham hovuz yonida qotib qoldi to'p suvga sho'ng'ib ketib hovuzning o'rtasidan chiqdi va qizlarning havasli o'ynoqi ko'zlari oldida gerdayib sekingina suza boshladi barcha qizlar suv yuzida erkalanib suzib yurgan to'pga biroz qarashib turdilarda bu orada bir birlariga boqishib yumshoqqina kulishib ham oldilar qassobning kichik qizi turg'unbo'sh yugurib borib og'ilning tomig'i chiqdida bir chekkaga bosib qo'yilg'an tut o'tinidan bitta uzun butoqni sindirib olib hovuz bo'yiga keldi va haligi butoq bilan suvni o'z tomonig'a torta boshladi qizlar uning tegarasiga duv yig'ilib to'pning suvdan chiqishini kuta boshladilar suv yasama oqish bilan qizlar tomong'i oqa boshlag'andan so'ng yarim belidan suvga ko'milgan to'p dam botib dam chiqib sekingina qirg'oqqa keldi qizlar qiy chuv bilan ushlab ham oldilar suv bilan shalabbo bo'lg'on to'pni sharofatxon oldida hu qochmay o'lgin tutildingku deb yerga urdi uning bu ishiga abdulla jallobning qizi tutxonning achchig'i keldi darrov borib yerdan to'pni oldi va hoy bunda nima yoziq buning joni bo'lmasa o'zingiz tushirib bu boyoqishni tag'in qarg'aysizmi deb to'pni suvda chayqab olgandan so'ng labini tishlab bor kuchi bilan siqmoqqa boshladi sharofatxon qizlarga qarab baribir qancha siqib quritmoqchi bo'lsakda ho'l to'p chiqmaydur endi boshqa kimning to'pi bor voy o'la qolay hech qaysinglarniki yo'qmi saltanat seniki bor edi yu meniki bor edi yu tunuv kuni gulnor u'lgur yo'qotib kelibdir bo'lmasa o'yin tugabdirda yo'q boshqa o'yin qilamiz ho o'la qolsin to'p o'yinidan ham yaxshisi bormi hay sharofatxon siz o'zingiz kira qolingiz orus to'pingizni olib chiqasiz orus to'pim yorilib edi ku voy esizgina qachon qachonlari yu shu vaqtda bog'ning kichkina eshikchasidan qancha yugurib bir kichkina qiz kela boshladi turg'unbush birdan ha ana mening singlim chiqib qoldi uyga to'pga yuboraman dedi barcha qizlar ha ha fazilatni yuboramiz dedilar kichkina qiz fazilat yugurib kelib opasining bo'ynig'a osildi bir chekkaga chiqing opa sizga qiziq gapim bor barcha qizlar birdan qizig'i o'lsin qizig'i ber barchamizg'a yo'q opamning o'ziga aytaman bo'lmasa opang bizga aytib beradir egachi singil hovuz bo'yig'a ketdilar eshmat qorovulning mahmadini qiziq gaplarni bila turg'on qizi tillaxon turib qiziq gapi nima bo'lar edi aytmasa ham bilaman aytchi bilsang nima bo'lar edi turg'unbushga kuyov kelgandir barchalari kulishdilar turg'unbush qaytib keldi da o'la qolsin tilla menga kuyov emas sharofatxonga sovchi kelibdir dedi qizlar bir birlariga qarashib oldilar sharofatxon qip qizil qizarib turg'on yerida qotib qolg'on edi sharofatxonning otasi samandar aka ilgaridan ot chiqargon bir savdogar edi shuncha og'irlik yillarda qiymat kasot vaqtlarida ishini taraqlatib kelib oxiri o'zg'on yili erta bahorda sing'on bor yo'g'ini qarzg'a sotib berganidan so'ng juda so'fi bo'lib eshonlarnikida chuvalashib qolg'on edi erta bilan saharlab eshonnikiga ketar zikr bo'lsa bo'lmasa eshonning ishini qilib kechqurun shomlatib uyiga kelar edi uyga kelgandan so'ng ham bir qoshiq quyuq suyug'i bo'lsa totinib malla joynamozning ustiga chiqib o'ltirib qahrabo tasbihni necha davr aylantirib vazifalarini o'qur so'ngra to yarim kecha sahargacha xungur xungur yig'lar edi bir kuni eshonnikida katta va qizg'in bir zikr bo'ldi zikrga boshqa shaharlardan ham o'tli nafas bilan o'qiy o'qiyturg'on hofizlar keldilar xonaqohning ichi zich to'ldi erta bilan bomdoddan so'ng boshlangan zikr xuftonga yaqin zo'rg'a tugadi bir necha kishi o'zidan ketib u yer bu yerda yumalanib qoldilar yong'on so'filardan bir ikkitasi jazavaning ortig'lig'idan borib o'zlarini hovuzg'a tashladilar qisqasi bu kun qiyomat bo'ldi ertasi kuni erta bilan xonakohning mehrobi oldida hazrat eshon o'ltirganlar ikki yonlarida uchtadan olti hofiz bir o'n besh chamasi muridlar eshon qutlug' boshlarini quyi solib sukutga ketganlar tashqarida to'polon shovqin biri qo'y yetaklagan biri non ko'targan biri kiyim sarpo samandar aka xonaqohdan chiqdi haligi nazrlarning barchasini ko'rdi ko'zdan o'tkazdi ha balli barakalla sulton orifning jamollarini ko'ring deb javrab hazrat ishonning quchoq quchoq duolarini xonaqohdan chiqarib berib turg'on so'fi kulib o'ynab samandar akaga qaradida ha boy aka nazrdan darak bormi dedi samandar aka darvozadan chiqar ekan bo'lib qolar so'fi dedi samandar aka uyga kelguncha ko'nglidagi tuyg'ular bilan tortishib keldi o'zining piri va ustoziga tuzukgina kattagina iloji bo'lsa boshqa muridlar bera olmag'on bir narsa bermakchi edi biroq uyda arzigudek bir narsa yo'q arziyturg'an narsalari bo'lsa barchasi qarzga ketgan ko'p o'yladi biroq hech bir narsani ko'ngli qaror topmadi agar ilgarigi vaqtim bo'lsa ola qashqani tutar edim ko'ngli og'ridi bir zamong'i boyliqlari davlatlari esiga tushdi ola qashqasi to'ruq yo'rg'asi bo'yi tevadek maskov zovut oti uch fayton yer suvi uncha munchani berishni o'ziga eb bilmadi boshqa narzarlarni bosib ketgundek bir narsa berishga o'ylar edi birdan yo'ldosh boyvachcha esiga tushib ketdi yo'ldosh boyvachcha o'n botmon guruch bitta yaxshi uloqchi ot bosh oyoq kiyim berdi shunday hayollar bilan hovlisiga yetib ichkari uyga kirmakchi bo'lgan edi xotini to'xtatdi ichkarida xotinlar bor siz tashqari uyga kirib turing qo'noqlarga osh suv qilg'on edim men sizga osh olib chiqay samandar aka kichkina tovoqdagi oshni yolg'iz o'ltirib yemakka tutindi oshni yarimlodxon ham edi oldiga xotini chiqib qarshisiga o'ltirdi yaxshi ham kelib qoldingiz otasi qizingizga sovchilar kelib men nima deyishni bilmay turib edim kim ekan ular qayerdan ekan anavi aziza otim bilan rustam akaning xotini o'zingizning eshoningiznikidan sovchi bo'lib kelishibdirlar endi eshonning o'zlari ham qarib qo'yilmag'on achib suyulmag'onlar deya ikkita xotinlari ustiga tag'in bu bu so'zni eshitish bilanoq samandar akaning ko'zlari chaqchayib ketdi to'g'rimi eshonnikidanmi to'g'rimi eshon nega o'zimga mazmun qilmadilar ekan endi katta odam men sovchilarga hali qizim yosh endi o'n yettiga chiqdi dedim shunday deb javob bera qolaymi bu vaqt kimdir tashqaridan bir xotin tovushi eshitildi qumribo'sh bo'sh qo'noqlar turishdilar qumribo'sh o'rnidan turdi eriga bir nima degandek qaradi samandarboy bir yosh qizini bir eshonni boyagi nazr niyoz masalasini eng so'ng kimsan hazrat eshonning kuyovliklarini o'ylab turdi da bitta qizimiz bo'lsa hasrat ishonimizg'a tutdik sadag'alari ketsin degil dedi qumri bo'sh kutilmagan bu gapdan oqardi ko'kardi suvratdek qotib devorga suyalib qoldi sharofatxon samandar akaning bittayu bitta qizi edi bu qiz shu tegraning ko'rklilikda chevarlikda sho'xlik va o'ynoqlikda bitta ttayu bittasi edi mahalla mahallako'yning o'spirinlaridan ikkita uchtasi bir yerga yig'ilsalar tobg'on tutg'onlari shul sharofatxon masalasi bo'lur bu qiz qaysi xudoyarlaqag'onniki bo'lur ekan kimning uyini obod qilar ekan deb bosh og'ritarlar edi sharofatxonning eshonga berilish xabari chiqqandan so'ng butun mahalla ko'y yana bir necha kun shuning dovrig'ini qilishdilar ko'chada qator qator aravalar chopishib bir birlaridan o'zishadirlar o'n besh aravaga to'lg'on xotinlarning tartibsiz yor yorlari dunyoni buzib ko'kni ko'tarib borar edi sandiq ko'rpa gilam tugun va boshqa narsalarni yuklagan va yuklar ustiga yana bitta ikkita kampir o'tqizgan aravakashlar ilgarigilardek bir birlari bilan basma baslashib chopishar edilar shu guldir sholdir shovqin suron qiy chuv bilan ketayotgan ko'ch eng so'ng eshonning eshigiga yaqinlashdi ko'chaning o'rtasiga gurullatib yoqilg'on alangasi osmonga chiqqan o'tning tegrasiga to'plang'on bir to'p erkaklar tovushlarining boricha yor yorni cho'zg'on ularning berig biqinida boshiga paranji yopong'on chopon tashlag'on ro'mol tutg'on xotinlar kelinlar qizchalar o'z oldilarig'a katta to'p bo'lib ular ham yor yorni qo'yib yuborgan edilar taxta taxta ko'piruk taxting bo'lsin yor yor payg'ambarning qizidek baxting bo'lsin yor yor uzun uzun arg'amchi halunchakka yor yor chakan ko'nglak yarashar kelinchakka yor yor o'tning tegrasiga to'plangan er xotin barchasi birdan kelin keldi kelin keldi deb yuborishdilar bir necha yigit quchoq quchoq g'o'zapoya olib chiqib o'tning o'rtasig'a tashladilar o't yana kuchaydi yana alanga berdi har kim pitirlab qimirlab qoldi bolalar qiz kelayotg'on tomonga qarab chopishib ketdilar shovqin to'polon orasida aravalar yetdilar xalq orasida ana kelin ana qiz tushgan arava degan gaplar boshlandi aravakash kelinli aravani namoyishkorona bir suratda o'tning o'rtasidan otni qamchilag'oncha olib o'tib eshikka yaqin bir yerda to'xtadi kuyov pochcha kuyov pochcha taqsirim qanilar qoch qoch degan tovushlar ko'tarildi bir vaqt oppoq soqolli qari bo'shashg'on bir chol kuyov to'ra ustiga zarbob to'n kiyib katta o'rama belbog' bog'lag'oni holda bir muncha oqsoqol muridlari o'rtasida sekingina sudralib aravaga yaqinlashdi yana xalq o'rtasida ko'taring ya kuyovpochcha ko'taring o'zingizni tetik tuting taqsir ha taqsir ko'taring chol titrak qo'llarini aravaga uzatib qizni ko'tardi va bir ikki odim bosqondan so'ng yerga qo'ydi yana xalq chuvirlashib ketdi barakalla taqsir barakalla bo'sh kelmadilar taqsirim hali bellari baquvvat ekan taqsirimning bu shovqin qiy chuv to'polon yarim kechaga borib to'xtadi haligi tomosha o'rni bo'lg'on ko'chada kishilar arib qop qorong'i jimjit bir go'ristonga aylandi bu vaqt eshonning eshigidan ikki yosh yigit chiqdilar xo' xo' ko'cha juda qorong'uku shuni aytgila osmonda dorig'a ham bitta yulduz topilmaydur yuraver bu kecha xuddi eshon bobongning ko'nglidek bo'libdir to'g'ri ya men qizg'a achinaman boyoqish kelib kelib kimniki bo'ldi ya nimasini aytasan otasining uyi kuysin odam emas ekan soqolini oppoq tutadek qilib nevarasidek bir qizni aravadan olishini qara kishi -ki chidamas -ki ekan shuni bir narsaga o'xshatgim keldiyu o'xshat olmadimda shu choq bir burchakda ko'cha poylab yotgan mamat qoravul yig'lag'onday qilib hushtagini chalib oldida nimasini aytasiz yigitlar dunyo o'zi shunday teskari dunyo ekan lolaning ustiga qor yog'di dedi yigitlar javob bermadilar va qorong'ulik quchog'iga kirib yo'q bo'ldilar